Yaqin sharqda o'zini masih deb da'vo qilayotgan odam paydo bo'ladi. Qashshoq va nochor olomon uning atrofida to'planib, unga ergasha boshlaydi. U mo'jizalar ko'rsatadi va inson aqliga kelmagan gaplarni gapira boshlaydi. U Alloh tomonidan yuborilganmi yoki dunyoni geosiyosiy tartibini buzishga intilayotgan xavfli firibgarmi yoki masih qiyofasidagi dajjolmi? Buni hech kim bilmaydi. Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Masih deb nomlangan serialni taqdim etamiz. Eva radioda bu xabarni eshitadi va uni voqea joyiga olib borishlarini so'raydi. Ayni paytda musulmonlar ham Masihning targ'ibotini muhokama qilishadi va uning Alloh ta'limotini talqin qilayotganligiga norozi bo'lishadi. Chegarada qolgan odamlar ham Iso nima uchun ularni tashlab ketganligini tushuna olmaydi. Bu orada Eva kimdir uni ta'qib qilayotganligini sezib qoladi. Aviram Evadan uning ishlariga aralashmasligini so'raydi. Lekin Eva o'z fikridan qaytishni istamaydi. U SSTV tasvirlarini o'rganadi va Masihning g'alati tarzda g'oyib bo'lganligini payqaydi. Quddusda tartibsizlikni tinchlantirish uchun elektr ta'minoti o'chirilgan paytda Eva yaralangan bolani topishga harakat qiladi. Agentlar bolaning manziliga yetib kelishadi, lekin uning oilasi olomonning qiziqishidan qo'rqib qochib ketganligi ma'lum bo'ladi. Va Mahabbat tog'idagi voqea butun dunyo bo'ylab xabarlarda ko'rsatiladi. Bu arada Felixning qizi Rebika uydan qochib ketishni orzu qiladi. Shu vaqtda Jabroil devorda miltillagan yorug'likni ko'radi va u yerga boradi. Eva Yordaniyadagi fotosuratda Al-Masihni topadi va qanday qilib u yerga tezda yetib borganligiga hayron bo'ladi. Falastinlik qizlar och qolganlarga oziq-ovqat olib kelishadi va odamlarga yordam berishga va'da berishadi. Jabroil yordamchilarining yoniga qaytayotganda bir odam paydo bo'lib uni boshiga uradi va chegaradan olib ketadi. O'sha kechada ruhoniyning qizi Rebika uydan qochib ketadi. Otasi esa o'z cherkovini yoqib yuborishga qaror qiladi. Odam biznes olingan kanister va jarjalkani olib bino tomon yuradi. Shu paytda uning uyida qolgan telefoniga yaqinlashib kelayotgan tornado haqida xabar keladi va uni xotini pastor erini izlagani chiqib ketadi. Shaharda sirena ovozlari eshitila boshlaydi. Aholi cherkovning yagona yashirin joyiga shoshilishadi va ajal tornadosi boshlanadi. Felix qiziga qo'ng'iroq qiladi va birdan u yaqinda Al-Masihni soyasini ko'radi. Biroz vaqt o'tgach, ijtimoiy tarmoqlarda Rebikaning qutqarilishi tasvirlangan video paydo bo'ladi. Uni Al-Masih qutqarganligini bilgan markaziy razvedka boshqarmasi xodimlari tomonidan video darhol o'chiriladi va tarqalishiga to'siq qo'yiladi. Lekin Masih Amerikaga qisqa vaqt ichida qanday keldi? Bu savollar ularni o'ylantiradi. Tez orada federal agenti Willi voqea joyiga yetib boradi va butunlay vayron bo'lgan shaharni ko'rib hayratlanadi. Chunki u yerda faqat bitta bino saqlanib qolgan edi. Bu cherko va ayni paytda Al-Masih joylashgan bino o'sha cherko edi. Masih hayron bo'lgan ruhoniyga Rabbining buyrug'i bilan bu yerga kelganligini tushuntiradi. Felix hayratlanadi. Chunki u hammaning hayotini saqlab qolgan binoni yoqib yubormoqchi edi. O'sha paytda agent Uelli kirib, Masihni hibsga oladi. Ruhoniy Al-Masihni qamoqdan chiqarishga va'da beradi. Aviram esa Masihning qayerdaligini bilish umidida Jabroilni so'roq qiladi. Lekin yigit buni bilmasligini aytadi. Agent nima uchun olomon hammaga notanish odamga ergashayotganligini sababini tushunmoqchi bo'ladi va Xudo yo'qligini isbotlashga va'da beradi. Ayni vaqtda ruhoniy Felix Amerika fuqarolik huquqlari ittifoqi advokatidan yordam so'raydi. Chunki sodir bo'layotgan voqealar shunchaki tasodif emas edi. Va Eva Al-Masihni so'roq qilish uchun Texasga keladi. Lekin uning advokati uchrashuvni taqiqlaydi. Shaharda sodir bo'lgan voqea videolardan biri ijtimoiy tarmoqlarda ularning bloklanishini chetlab o'tib, ommaviy axborot vositalarida paydo bo'lganida vaziyat yanada yomonlashadi. Al-Masihning advokatining aytishicha, Qo'shma Shtatlarda noqonuniy kirish ayblovi sudda tasdiqlanishi mumkin bo'lsa-da, u uni o'z saqlanayotgan federal immigratsiya hibsxonasidan chiqarib yuborishi mumkin. Advokat qamoqxonani tark etganida, agent Will bu haqida Evaga xabar beradi va Eva zudlik bilan uning oldiga boradi.
Lekin suhbat davomida Almasih vaziyatni yana o'z tarafiga burib, uning ismini bilishini va uning ta'ziyalariga hamdardligini bildiradi. Chunki Evaning onasi va eri vafot etgan edi. Masih unga ergashganlar uchun mas'uliyatni his qilishini va barcha azob chekayotganlarga yordam berishini aytadi. Lekin Eva uning samimiyligiga ishonmaydi va stol ostidagi ovoz yozish moslamasini sezmasdan qaytib ketadi. Mehmonxona xonasiga qaytib, Eva xo'jayini bilan gaplashadi. U unga Isroil Almasihni ekstraditsiya qilishini talab qilayotganligini va shtat advokati ruxsat so'rashini aytadi. Bir muncha vaqt o'tgach, Almasih sudga olib boriladi va u yerda unga turli ayblovlar qo'yiladi. Masih hammasini tan oladi. Eva advokatga murojaat qilib, Masihni ekstraditsiya qilishni oldini olish uchun, uni ozod qilish uchun kurashishini bas qilishini so'raydi. Axir u Isroilga qaytsa qamoqqa olinadi. Ammo advokat bu haqida gapirishdan bosh tortadi. Ayni vaqtda Averam o'sha so'roq paytida nima bo'lganligini aytib berishdan yana bosh tortadi. Chunki u yozuvni o'chirib tashlagan edi. U ishdan chetlatiladi va sud majlisi tayinlanadi. Va aynan shu vaqtda serialning navbatdagi qismi o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, agar qisqa vaqt ichida eng shoshuvli serialning navbatdagi qismini ko'rishni istasangiz, albatta like va o'z izohingizni qoldiring. Eng muhimi esa doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.